Avtobozorda Malibu 1 ko'pchilik bizga arendaga beradigan egalaridan chiqaring deganlar uchun maxsus arendaga beriladigan Malibu 1. Arendaga variantga bo'lib berishga mashina qidirib yurgan yurtdoshlarimiz uchun Toshkent Sergeli mashina bozoridan arendaga o'sha variantga chiqaradigan akalarimizdan bir nechta mashinalari bor ekan. Hozir barchalarini e'tiborlaringizga ko'rsatib qo'yamiz. Kim qanaqa modeldan qidirayotgan bo'lsa, nomerlarini ko'rsatamiz. Assalomu alaykum, Sog'sog' internet magazinida narxlar yana ham arzonlarda. Milokstor 800 rubldan sotyapmiz. Samino semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganda 4 xil 1.5 ming rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi, Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi, butuni ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joynamozlar ham juda kachisli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkilanib o'tirmang, bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. 150 xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligiga kerakli hamma narsalarimiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Avtobozorda Malibu 1 ko'pchilik bizga arendaga beradigan egalaridan chiqaring deganlar uchun maxsus arendaga beriladigan Malibu 1 3-chi pozitsiya eng qiziq joy do'stlar, buni 37 ming yurgan ekan. Mana shu 2014 yil ishlab chiqarilgan Malibu 1 37 ming probegda. Hozir bir qator mashinaning salonini, boshqa joylarini ko'rsatamiz, nomerlarini aytamiz, narxini aytamiz. Ma'qul kelsa, egalariga aloqaga chiqasizlar. Bu yerda mana ko'rib turganingizdek balonlar, qumqum yumshoq balon. Kraskasi top toza deb aytib o'tilyapti. Yuqorida o'sha bilasizlar 3-chi pozitsiyalar avtomat korobkada hamda nima deydi? Lyukli bo'ladi. Mana yuqorida lyuklari, saloni mana yurgani 37 ming, ko'rasiz, 37 ming 023 ko'rsatyapti. O'sha 37 ming yurganini ko'rsatyapti. Avtomat korobkasi. Bilamiz buni arendaga nech puli borga beradi. Hozir egasidan so'raymiz. Ko'rigi, saloni o'zlarida o'sha nima deydi? Oyoqtoyga tashab qo'yilgan. Mashinani hozir orqadan ko'rsatamiz. Kimga qiziq bo'lsa, egalariga telefon qilib, batafsil ma'lumotni egalaridan olasizlar. Xo'p. Orqadan ko'rinishi mashinani. Xo'p, Toshkent partiya. Benzinda mashina. Mashina benzinda. Bu yerda mana zapas balonlar, yozuvlarmi turib ko'rinib, yo'q bilmadim, videoda qanchalik yozuvlari bilan turibdi. Endi bu narsalar kimgadir ahamiyatsiz, kimgadir ahamiyatli. Lekin biz imkon qadar barcha ma'lumotlarini to'la-to'kis yetkazib o'tishga harakat qilamiz sizlarga. Bu yerda nomerlari mana shu 99 kodi bilan 302-0010 raqamlariga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotini egalaridan olasizlar. Hozir bilamiz, nech puli borlarga chiqarishini hozir so'rab bilib beraman. Narxi naqd pulga 17.5 ming. Arendaga bo'lsa 18.5 ming. Oldindan nech pul berish kerak? Oldindan 5 ming, 6 ming, qancha sharoitiga qarab gaplashamiz. Demak, cho'nchak ko'targan pulni beradi boshlanishi 5 mingdan yuqorisi uyog'i. Qolgani o'sha kelishilgan muddatga, kelishilgan senada bo'ladi. Nomerlari ham o'sha nima chiroyli auksion nomer, ana nima deydi? Hujjatlari nima deydi? Davinskga beriladi. To'lab shariy yozuv chizib qo'yiladi. Yozuv chizib qo'yiladi u yoqdan. Shariy yozuv chizib qo'yiladi. Undan ko'ngillar. Ko'ngillarni xotirjam qilib, kelishib, olishib, nima deydi, savdolashib olinaveradi. Arendaga variantga bo'lib berishga mashina qidirib yurgan yurtdoshlarimiz uchun Toshkent Sergeli mashina bozoridan arendaga o'sha variantga chiqaradigan akalarimizdan bir nechta mashinalari bor ekan. Hozir barchalarini e'tiborlaringizga ko'rsatib qo'yamiz. Kim qanaqa modeldan qidirayotgan bo'lsa, nomerlarini ko'rsatamiz, mashinalarni ko'rsatib aloqaga chiqa olasizlar. Bizda hozir birinchi ko'rsatadiganimiz Spark 19-yil ishlab chiqarilgan ekan, 56 ming yurgan mashina. Nomerlari mana shu video avvaldan ko'rsatib qo'yapman. Screenshot qilib olasizlar shu yerdan, mashina ma'qul kelgandan keyin aloqaga chiqa olasizlar. Mashina 2019-yil ishlab chiqarilgan, ko'ryapsizlar diska balonlarini. Gaz bormi yo'qmi qaraymiz oldin hozir mana. Op. Gaz kuchoti ko'rinmayapti. Bu yerda mana balonlar yangi, balonida chiqimi yo'q. Medikar pulti yechib olib qo'yilgan ekan. Op, salon ko'rinishi, mashina 2-chi pozitsiya, lekin 4-chi pozitsiyani diska balon taqib qo'yilgan mashinaga. 56 ming yurgan 19-yil yilgi Spark'ni ko'rsatyapman hozirda men, barlari bor. Hozir buni narxi bilan nech pul bor insonlarga chiqishini qilib beramanda, ma'qul kelsa batafsil ma'lumotini egalaridan olasizlar. Ko'pchilik shunaqa bo'lib berishga, variantga chiqaring deydi. Shunaqasidan ekan bu.
Hozir buni narxini bilamiz. Nomerlari o'sha ko'rsatdim. Probegini ko'rsatdim, birini aytdim. Aki, krasiyasi toza mı bunu? Krasiyasi toza. Toza. Narx qancha? 19. 7900. 7900 kelishilar-da. Kelishilar-da. Necha pul puli borga chiqib o'radi? 2.5 ming dollar puli bor inson mana shu 2019-yilda ishlab chiqarilgan kraskasi top bo'lsa deyilgan Spark'ni olib minish imkoniyati bor do'stlar. Agar menga boshqa turdagi mashinalar kerak bo'ladigan, kerak desanglar, Nexus 3 lari ham bor. Hozir ularni ham ko'rsatib qo'yamiz. Bu yerda Nexus 3 tayyor gazlari bilan ekan, 4-faizli italyan reduktorli gaz qo'yilgan Nexus 3. Xo'p, hozir buni bilamiz. Yilini yil 2018 ekan, yurgani 103 ming kilometr yurgan, nomerlari mana shu. Hop, rangi o'sha GK2, GK deb, GK2 deb qo'yish, shunaqa qilib. Bu yerda Medicar pulti, balonlarni ko'ryapsiz, yaxshi balon ham chiqim yo'q. Hop, pozitsiyasi do'stlar, bu 4-faizli ekan, lekin o'sha 2-faizlarini distansdan qilib qo'yilgan. 1K18 mana ko'rindimi yo'q bilmadim, 1K18. Hop. Yurgani 103 ming ekan. Bu yerda mana Bluetooth media tizim, avtomat korobkasi. Hop, xolasalaringiz gazini ham ko'rsatib qo'yam orqadan. Lekin oldidagi muhim joyi italyanski, o'sha oddiy 3-paketli gazga qaraganda italyanski gaz qimmat yuradi anchagina. Hop, mana temir 100 talik. Avvalgi gaz kolonkalar ham undan ulab bo'lgan ekan. Hozir buni narxini bilamiz. Nomerini ko'rsatdim. Kimga qiziq bo'lsa, o'sha raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Aka, Nexus 3 narxi qancha? 18. 8800 kelishiladi. Arendagada o'sha. Bu ham o'sha 2.5 3 ming pul borga chiqa oladi. Kraskasini qanaqa deymiz uni? Oldida kelasiz. Oldida. Qolgan joylar toza. Hop. Bu ham o'sha 2.5 3 ming borga chiqa olar ekan. 8800 umumiy bahosi mashinani. Hop, xolasalaringiz Gentra ham bor ekan akalarimizda. Gentra. Hozir bilamiz buni. Hop, yili 18-yil ishlab chiqarilgan, 54 ming probegda, kraskasi top toza ekan. Kraska toza, nomerlari mana shu. Nomerlari. Hop. Narx qancha ekan buni? Hop, 3-faizda, ko'rib turganingizdek, kraska toza deyildi, 56 ming yurgan. Hop. Oppa. Mashina benzinda, gaz yo'q, zapas balon joyida. Hozir buni narxini bilamiz. Necha yo'l ishlaydi? Necha pul bersiz? Vot agar 2000 bo'lsa, Buni ayirib qo'ygan summaga gazovoy 30 sali. Так, 1000 boshida bor, bersa bo'ladi. Aka, Gentra narxini aytib qo'ying. 12200. Boshlanishi necha pul bo'lishi kerak? 4000 berasiz. Mana shu Gentra'ni olasiz. Chaqaloq nish. Keyingi mashina Nexus 3 ekan. Nexus 3 ga tayyor gaz qo'yib qo'yilgan, italyanski ko'ryapsizlar, injektorlik. 2018-yil ishlab chiqarilgan, 103 ming ekan bu ham do'stlar. Nomerlari mana shu yerda ko'ringan bo'lsa, screenshot qilib olasizlar. Hop. Mashinaning pozitsiyasi 2-faizli. 2018 2-chi pozitsiya. Hop. Orqadan ko'rinishi. Narxi 7200 so'ralyapti, 7200.
kimga agar mashina qiziq bo'ladigan bo'lsa, nomerlarini ko'rsatdik. Ona shu raqamlarga telefon qilasiz-da, batafsil ma'lumotni egalaridan olasiz. Bizlar qo'yamiz. Qayerda bor? 2-3 ta joyda kraskasi bor. O'shaning uchun narxi arzonroq. Ma'qul kelsa, o'sha ko'rsatilgan raqamlarga telefon qilasiz-da, batafsil ma'lumotni egalaridan olasiz. Yo'q, nomerlari screenshot qilib olasiz o'sha joyini. Batafsil ma'lumotni egalaridan olasizlar. Bozorda yana bir Spark, bu ham o'sha arendaga variantga beriladigan nima deydi, xonasidan. Bu yerda mana ishlab chiqarilgan yili 18, 13300 km yurgani kam ekan 18-yilgi mashina. Ha yo'q, 133 ming yurgan do'stlar, ko'ryapsizlar. 133 ming yurgan ekan. Bu yerda nomerlari ham shu yerda ko'ryapsizlar. 338 22 22 88 kod bilan. Kraskasi bitta krilada kraskasi bor ekan. 18-yilgi Sparkni bitta krilasida kraska, balonlar ko'rasizlar, yangi balonda chiqim yo'q. Xo'p. Texnik holatini yaxshi, minishga tayyor deyapti egalari. Bu yerda mana mexanik korobka, mashina ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya Spark. Narxini 7300 dollar so'rashyapti. O'sha 7000 oxirgisi 7300 dollarga chiqaveradi. Nima deydi o'sha variantga arendaga chiqaveradi deb aytib tushyapti egalari. Boshlanishi 2,5 ming dollar puliz bo'lsa, 2,5 ming dollar puli bor inson mana shu Sparkni olib minish imkoniyati bor. 4 ta balon yangi, kraskasi bitta krilada, yurgani 133 ming, pozitsiya 2. Sizlari bilan avtokreditga to'lanadi. Avtokreditga berilaveradi. 2015 tayyor italyanskiy gaz qo'yilgan ekan, o'sha gazni ham qimmatdan qo'yilgan. Xo'p, kraskasi qanaqa ekan buni? Kraskalari bor, o'tbetida bor. O'tbetida kraska bor, tekshirib olish o'radi kelib. Bemalol ko'ra olasiz. 4-pozitsiya bu. 4-pozitsiya. 4-pozitsiya. Xo'p. Avtomatik, mana o'sha aytib o'tilgan gazlar bo'lsa, tayyor 4-pozitsiya gazlar qo'yilgan. 4-pozitsiyadan zavodga desa, Medicar pultlar ham qo'yib qo'yilgan ekan. Salon mana, ko'ryapsizlar, bu yerda mana yurgani 205 ming km ekan, 205 ming yurgan. Yili 15 Pioner magnitofonlar qo'yib qo'yilgan mashinaga. Orqadan ko'rinish. Aka, narxi qancha buni? 9000. 9000 yana kelishiladi. Nech pul puli boriga chiqaveradi mashina? Aka, 3000 bo'lsa ham chiqaveradi, Liboy viloyatidan ishlaymiz. 3000 dollar puli bo'lsa, Liboy viloyatiga berilaveradi. Hujjatlashtirib, albatta ishonchli bu yo'g'i. Dokumentalni qilib, ko'ngilni to'q qilib olishaveradi. 2017. Xolasa Gentra ham bor. 2017. Top toza. 31 mingga Ravon. Ravon. Avto kredit qilib, mo'minlarga avtomobilni beramiz. Nech pul puli boriga chiqaveradi? 4000 pul bo'lsa? 4000 pul bo'lsa, mana shu Gentra'ni olib minishaveradi. Mo'minlarga avtomobilni qilib beramiz. 3 yil straxovkali, notarius, GAI, bank to'lovlari, hammasi shuning ichida. Hammasi o'shaning ichida, nomiga o'tishi, boshqasi 3 yillik o'sha straxovkasi, balonlar yangi. 3 million 700 ming so'mdan chiqadi. Agar siz 5 yil o'tkazib 3 million 700 ming so'mdan oylik to'lovga chiqadi deb aytib o'tyapti. Birinchi pozitsiya 2017. 17. Birka. Orqadan ko'rinishi. Pulni to'laysizmi? 8% qo'yadi. O'zi yillik edi 13. Tushunmasmi? Bank to'lovi u 20% bank qanaqasiga to'laysiz? Bo'ladi-ku, sotib 10 ming bo'lsa 25% to'laysiz. Qolgani o'sha ani notarius, GAI hammasi pulingizni o'zingizdan olib turadi, o'zingiz to'lov qilasiz, okey? Bizga faqat zakalat berasiz, bo'ldi. Nomeringizni aytib qo'yinglar aka. Okey, 99-lik 99 kod bilan 209-32-02 32-02. Ular Shuhrat Musayev bo'lsa, mana Shuhrat Yo'ldashev. Mening otim Shuhrat. Shuhrat aka ekan aka ismlari. Liboyvaringa kelaveringlar, okey. Liboy viloyatiga qilib berilaveradi. Farqi yo'q. Farqi yo'q. Umumiy summasini aytib qo'yinglar Gentra'ning. Gentra'ning umumiy summasi 10800 ga chiqadi. 10800 ga chiqadi. 17 kraskasi qayerlarda? Top toza. Top toza. 71 ming. 70 yurgani ham kam aka, yurgani ham kam. 10800 ga chiqadi. Liboy viloyatiga beriladi. Xolasalaringiz Gentra, xolasalaringiz Cobalt. Farqi yo'q, Liboy mashina. Akamizni agar o'zlari boshqa mashina tanlasa, u ham kelishilaveradi. Bozordan olib yuraveramiz. Aha, bo'laveradi.
Hop, nari ko'pdan sizdan? Hammasi. Mokri, yili nechaki uni? Uyam 15. 15? Avtomat korobka 4-chi paketlangan metan gaz, xuddi shunaqa. Xuddi bu bunaqa. Mokri. Rangi boshqa. Uyam demak, o'sha 4000 puli borga chiqib o'radi. Farqi 3000 bersa ham. 3000 bersa ham chiqarib beriladi. Eshitirasiz bo'lsa, 3000 dollar puli bor inson ham mana shu mashinalarni olib minish imkoniyati bor. Uyog'ini o'sha oy-moy, o'sha bankga to'lab bir nima deydi? Bosimcha boshlash to'lab boriladi. Uyog'i ham o'tirib maslahatlashiladi. Tushunamizda insonni tushunib, qoyin holda chiqaveradi. Faqat ishlab to'g'ri to'lasa bo'ladi, sotib olmasa bo'ladi. Vallohi. Hammasi bor, okay.